Еще, ой! Ой-ой! Еще, ой! Ой-ой! Еще, ой! Hoy! A, farosati yo'q, mo'sasiramay o'la. A, bolalarni so'kormang. Hozir hoy yoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Еще, ой! Hoy-yoy! Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Еще, ой! Hoy-yoy! Bitta ishla, ber dana. Endi hammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Bo'kkini ichi yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz-ku. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan. Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? Bo'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Заправка dan chiqdim dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada, mana hozir qaytyapman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tez kel qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim dada. Senga gaz olamiz. Ha, farosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman. Jinjir tozasi, magnitolani doddasi. Tog'a? Nima qilyapsiz, tog'a? Ha, kel jiyan. Hijom olyapti turdim hozir, ha? Jiyan o'tirib tur, kofe ichib olay. Shakar kam bo'lib qopti-da. O'zi nimaga kelaverding, jiyan? Ha, ayam jo'natdi, tog'ingdan ish o'rgandi. Bo'ldi, o'rgataman, qiynalib qolmaysanmi? Qulog'ing shalpang qulog'mi? Hozir to'g'rilab qo'yaman. Qimillamay tur, qimillamay. Ha, ana, chippa chiroyli bola bo'lding, jiyan. Ketdik endi ishga. Vuy, tog'a, Flavis korxonasida ishlaysizmi? Hada, mososiramay o'tir, tushib ketasan. Vuy, tog'a, qiynalib qolmaysizmi? Men senga ani tirnoq o'stirib, qoshini laminatsiya qiladigan erkaklardan emasman. Tasha yana. Lekin jiyan, mana dushesligi o'ta qichiq chiqqan-da. Tog'a, yordamingiz kerak. Mana shuni ikkiga bo'lib olish kerak. Mashina buzilib qoldi. Ha, bo'ldi, menda u. Tishni ikkiga bo'lib yubordi-yu. O'sha uni. Hech narsa qilmaydimi, tog'a? Yosh bola ekan, qo'ying tog'a. Ish o'rganyapti, aralashsin. Mana odamni sachi o'sadi-yu, jiyan. Sen xavotir olma, qo'ling ham o'sadi. Avayla, avayla, sevgimni avayla, bu yurak. Voy dada, yaxshimisiz? Ha, rahmat qizim, ancha yaxshiman. Kuyov, siz yaxshimisiz? Shu beparosat kuyovim bor deb baxillarni qat'iy kiyishni ham bilmaydi. Qanari atamaskachi qaynatan. Mana shu jicha chimchiq chichib ketsa ham o'sha oh oh deb yotib olasiz-a? Vahima qilmay kuyov bola. Meni ko'rganda nima olib keldingiz? Mo'ni olib keldim, mo'ni. Helikopter, helikopter. Nevarangizni vertolyotini olib keldim, o'ynab o'tirasiz. Ukol vaqtingiz bo'ldi. Iya, men ukoldan qo'rqaman. Sizga qilmayman-ku. Bo'pti, keling, sizga ham qilib qo'yaman. Kuyov bola, san namoyoting siqilib qoldik. Juda bir beso'naqasiz-da. Mo shilanga nima qilyapti? Ukol vaqtingiz bo'ldi. Bo'ldi, men ukol qilib qo'yaman. Yo'q, o'zim qilaman. Yo'q, tuzalsa yaxshi tuzalsin deb, kattasini olib kelganman-da. Voy, nima qilyapsiz? Qatirmang, dada, qatirmang. Kuyov bola. Qatirmang. Ha, onasini ham sen boshqa joyga ketib qoldi. Bilsangiz qilmaysiz, ha? Voy. Kuyov bola, oling bu narsalardan yeb o'tiring. Ko'chada ovqatlanib kelgandim. Shu yeganingizdan bir kosa olib kelmabsiz-da. Hamma yetkazib ishlamayaptimi? Agar ha desangiz ko'zingizni yuming. Noto'g'ri qilganda ukoldi. Iflos. Trenddagi suvlardan ichib qo'yapsizmi? Flavisda yangi chiqqan o'rmon mevali ta'mimi? Vo. Ichasizmi? Ha deganingizda berardim. Ammo zo'r suvda 7 yoshdan 70 yoshgacha ichyapti. Ikkinchi ukolingizni oladigan vaqt bo'ldi. Dada, ikkinchi ukolni ham kuyovim qilsin desangiz, ko'zingizni yumib oching. Yumib oching. Voy dadasi, qo'y, unaqa qilmang. Yana nimadir qilib qo'ymang, o'zim qilaman. Ko'zingizni yuming agar men qiladigan bo'lsam. Yo'q, men qilaman, hozir aytadi o'zi. Bo'ldi, men qilaman. Voy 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 voy. Mavarang tishli nima bo'ldi? Xotinim Tayson so'rovdi. Taysonni fanati shekilli deb olib keldim. Ha, xotin Tayson emas, Dayson so'ragan ekan. Ya o'la, 56 lar hech qachon xotinidan qo'rqmaydi. Ketdik nardaga. Narda kerak. Mana 2, mana 4. Onangdan kirib boplading senchi. Oz bolalar yangi so'z o'rganadi. Somsaxonaga sous qilaman. Big'illataman. O'zing yaxshimisan? Og'zing sasiyapti. Meni og'zim hech qachon sasimaydi. Mana jag'iga nima qilgan? Ertalabdan limonli xurmo yegan ekan. Mana buni ochib ber. 56 zo'rda, bitta chiqqan. Sen biznes boshlading, nima bo'ldi? Buxgalter top, bankka bor, u bilan shartnoma qil, xullas yugur-yugur ko'p ekan. 56-yilda qolib ketishdingmi? Sal zamonaviy bo'lishgan. Paynet ilovasida xolis degan funksiya bor. 10 daqiqada Face ID orqali biznes yatib otsang bo'ladi. Indirjit, o'zing qara. Tinmay big'illataman bularni. Ro'yxatdan o'tish onlayn. Ro'yxatdan o'tganingdan keyin biznes hamyon ochiladi. To'lovlar 0% komissiya bilan qabul qilinadi. Undan tashqari har bir operatsiya uchun 0,1% keshbek beradi. Soliqlar, hujjatlar barchasi avtomatlashtirilgan. Barchasini Paynet ilovasi o'zi yuritadi. 1-yanvardan YATT uchun soliqlar 1% bo'ladi. Xavotir olma, barcha ma'lumotlar va hujjatlar kabinetda saqlanadi. Voy, rosa uzoq reklama ekan, kirolmay yotibman. Ichlaringda bitta xotinimni qo'rqmaydigan men ekanman. Yurish biznikida o'tiramiz. Aniqmi? Aniq. Ayasi, jonim, sharmanda qilmagin. Aldaysan-ku, Sardor. Xotiningdan qo'rqasan-ku. Kankillataman.